Ha, tuman, tuman. Sanga teng keladigani yo'q bu mahallada. Mayara, Xolmatni xudosini bo'ynini uzib yuborasan, bitta 90 ga 60 makiyon mandan sanga sovg'a bo'ladi. Ha, tuman, tuman. Qani, raqibni yo'q qil, tuman. Bos, tuman. Raqibni umriga zomin bo'l. Ha, tuman. Ha, tuman, bugun seni oxirgi janging. Yana boshladingizmi shu ishingizni? Maya qara, chesnokcha, agar bu haqda yangacha xabar topadigan bo'lsa, mana shu o'rikni ayrisiga sani qo'yib, tumanga qo'yib beraman. Tushundingmi? To'xtatodingiz, bo'ldi, qiling endi. Jiyan, ana qo'shni mahallada Xolmat bor-u. Bu mahallada mani xo'rozimdan zo'r yo'q deb maqtanib qo'yibdi. O'shani xo'rozi bilan bugun jang, oxirgisi. Xolmat akam xo'rozlarni zo'r deb eshitganman, o'ldirib qo'yadi buningizni. Maya qara, jiyan, xo'roz bolalarda hammasi lopchi bo'ladi. Tushundingmi, ishonaverasanmi? Bor, mashinani tayyorla. Qaysi? Inomarkanida har holda obro'yimiz bor. Tayyormisan, jiyan? Biz piyoda ketamizmi? San piyoda ketasan, tumanni ko'tarib ketasan. Qani, ketdik. Xo'rozni yerga qo'yma. Xolmatjon, bu xo'rozingiz to'la-yu. Ya qanaqa tuli bu, cho'ja bu, hali bir marta ham urushmagan. Shakarcha sepmang, Xolmatjon, shakarcha sepmang. Nima deyapsizlar? San aralashma, jiyan. Boshladik. Ketdi. Bosdimi? Jigini uzvyaptimi? Raqibni yo'q qildimi? Artiman! Borma. Artiman! Bo'ldi. Artiman! Aytdim man tog'a, Xolmat akam xo'rozi kuchli deb. Yutqizib qo'ydi meni. Jiyan o'zi yetarli bo'lib turibdi. Asabga tegma. Bor, inomarkani olib ketish kerak. Asabga tegma. Mayoring, Xolmatjon. Bu o'yin hisob emas, tushundingizmi? Bir haftadan keyin buni shug'ullantirib, mana shu yerda boshqatdan jang qilamiz. Bu mahallangizga karillab yurmang. Tog'a, tayyor. O'sha xo'rozni. Xo'roz ham o'zingdan bir hafta ko'zimga ko'rinmay turlaring. Ha, Xolmat aka. Ha jiyan, tog'angga boshqa xo'roz qilib beradigan bo'ldim. Tog'ang aytdi, bu xo'rozni so'yib, sho'rva tashlab qo'yasan ekan. Chesnokcha. Yo'g'i. Ya o'zi bilan urushtirgandan ko'ra sho'rva qilib yegan yaxshida. Qalay chiqibdi, tog'a? O'zim qildim sho'rvani. Buni hunaringiz ham bormi, jiyan? Tovuq go'shtini qayerdan oldingiz? Bu o'sha o'zimizni tuman, Xolmat akaga so'yib yuborsin debsiz. Tuman? Tog'a, nima qilyapsiz? Mana qara, jiyan. Tumanda tiqagan joyingga tiqqing. Endi mana shu makiyonda usha. Nima qilaman buni? Mana shu makiyon bilan ikkalang bitta tumanda chiqarmaguncha mashkataydan chiqish yo'q. Tog'a, Shakar choy.